Ikkinchi taklifing nima dedi. Ikkinchisi an-nizal. Men bilan urush dedi. Shunda Amr hayron bo'ldi. Men biron kishi mendan qo'rqmasdan meni urushga chorlaguncha yashayman deb o'ylamagandim dedi. Aytdi-ku, uni ismini eshitib qochib ketardi jang maydonida odamlar. Ha bu yosh bola chiqib turib urush men bilan dedi. Amr otidan tushdida qilich bilan urdi, otini o'ldirdi. Chunki hamiyat, g'urur, bu piyoda tursa bu otda turishini o'ziga or deb bildi. Ey birodarim o'g'li, ortingga qayt. Men seni o'ldirishingni xohlamayman. Ali aytdi, ammo men vallohi seni o'ldirishingni xohlayman dedi. Mana endi jang boshlandi. Ali roziyallohu anhu qatnashgan 3-jang, bor yo'q. Badr Uhud. Endi Amr ibn Vudning nechinchi jangi bu? 50 yil, 60 yillik tajribasi bor. Ali roziyallohu anhuga ko'tarib turib qattiq zarba berdi qilishi bilan Alini qo'lidagi qalqon yorilib ketdi va yumalab ketdi bir necha marta. Turtida Amr ibn Vudning atrofida Ali aylanishni boshladi. Shunday bir qattiq jang bo'ldi, qilinayotgan harakatlar, berilayotgan zarbalardan chang ko'tarildi. Bir soatga yaqin yerda jang qildi, changda orasida nima bo'layotganligi ko'rinmas edi. Musulmonlar ham, mushrik ham ikkala taraf bu ajib muborazani nima bilan yakun topishini kutib, asablari tarang bo'lib turdi. Hech kim hech narsani ko'rmayapti. Shu vaqt chang orasidan Allohu akbar takbir eshitildi. Payg'ambarimiz Allohu akbar dedi, musulmonlar takbir aytdi, changning ichidan Ali roziyallohu anhu g'olib holda chiqib kelardi. Ali roziyallohu anhu Amr ibn Vudni yer tishlatgan edi. Qarang, Amr ibn Vud bilan birga o'tganlar Amrni o'ldirilganini ko'rgandan keyin xandaqdan orqaga qarab qochib olishdi, endi sakrab o'tib ketishdi o'zi tomonga. Ulardan ayrimlar o'tib ketishga ulgurdi, ammo Zubayr ibn Avvom roziyallohu anhu ana shu mushriklardan bittasini quvib yetdi-da, sakrayotgan paytda oti bilan xandaqdan yelkasiga qilich bilan urdi. Zarbani qattiqligidan qilich ikiga bo'lib tashadi, egarga kelib to'xtadi. Ot o'tib ketdi, bu mushrik ikiga bo'linib xandaqqa tushdi. Buxoriydan keltiriladi, Abdulloh ibn Zubayr aytadi. Otam xandaq kunida Nafar ibn Muaviyani qilich bilan ikiga bo'lib tashlaganini ko'rdim dedi. Shundan keyin hech kim xandaqdan o'tishlikka jur'at qilmadi. Mushriklar payg'ambarimizga odam jo'natib, ana shu ikkala kishini jussasi uchun 10 ming kumush beramiz deyishdi. Chunki bu ikkalasining hurmati haqiqatan baland edi, 10 ming berishlikka tayyor o'ligiga. Payg'ambarimiz och bo'lsa ham, payg'ambarimiz usti yupun bo'lsa ham, Rasululloh kambag'al bo'lsa ham, nahnu qavmun la na'kulu thamanal mauta. Biz o'liklarning pulini yeydigan qavm emasmiz dedi-da, ruxsat berishdi, olib ketishdi. Mana shu muborazadan keyin Arabiston yarim orolida kimdir Ali haqida gapirmoqchi bo'lsa, Ali deb gapirishmas edi. Amr ibn Vudni o'ldirgan kishi deb gapirishadi. Avval odamlar Amr ibn Vudni atini eshitib qo'rqsa, endi Alini eshitib jang maydonida qo'rqishadigan bo'lib qoldi.